Haftaning yana bir highlighti. Yangiligi shu kunlarda Toshkent shahrida rasmiy ta'sis etilgan xalqaro press-klubning birinchi yig'ilishi bo'ldi. Ta'sis etilishi bilan mazkur tuzilma dolzarb media kontakt, media aloqa o'rnatishning, rasmiy shaxslar va ommaviy axborot vositalari o'rtasidagi ochiq muloqotning interfaol maydoniga aylandi desak adashmaymiz. Bunga O'zbekiston rivojlanishining harakatlar strategiyasi, xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili tamoyillari hayotga tatbiq etilishining yorqin ifodasi deya ta'rif berish to'g'ri bo'ladi. Bugungi zamon tarixida mahalliy va xalqaro mass media uchun mas'ul shaxslar, diplomatlar ochiq lug'at birikmasi bilan aytganda kamsuqum kishilarga aylangani mislsiz hali kuzatilmagan hodisa. Fikrlar xilma-xilligi inikosini oladigan bo'lsak, mohir diplomat 3 marta o'ylab hech narsa demadi degan mashhur naql bu yerda o'z tasdig'ini topmadi. Hattoki Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiluvchi tanishim shu kuni yo'q menga qo'ng'iroq qilib, New York Times gazetasida chop etilgan maqoladan ta'sirlangan holda klub yig'ilishidagi o'tkir mulohazalar haqida ma'lum qildi. Bu meni ajablantirmasdan qolmadi. Press-klub spikerlarining fikr-mulohazalari jahon matbuotida ham mana shunday aks sado berdi. Hodisalarni ichkaridan kuzatgan hamkasbim Dinara Doltayeva so'z yuritadi. Mamlakatimizning xalqaro voqealar bo'yicha bildirgan nuqtai nazari nafaqat mahalliy jurnalistlar e'tiborini, balki xorijning ko'zga ko'ringan ommaviy axborot vositalarining bosh sahifalarini ham o'ziga jalb etdi. Albatta, bunaqasini axborot hamjamiyati hali kutmagandi. Oliy Majlisi Senati raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyev hamda Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov berilgan savollarga ochiq-oydin javob berish bilan birga xorijga amalga oshirilayotgan tashriflar haqida ham o'z fikr-mulohazalarini batafsil bildirib o'tdilar. Xalqaro press-klub zamonaviy O'zbekistonda amalga oshirilayotgan ishlarning yoritilishi va muhokamasida haqiqiy yetakchi muloqot maydoniga aylana boshladi. So'nggi oylarda davlatimiz tashqi siyosatida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Qo'shnilar bilan do'st bo'lish nima uchun muhim? Qanday qilib investitsiya muhitini yaxshilash mumkin? Shu va shunga o'xshash o'nlab savollar o'z javobini topish bilan birga mamlakatimizdagi diplomatik korpus vakillari va jurnalistlar o'rtasida qizg'in munozaralarga sabab bo'ldi. Tashqi siyosatning asosiy maqsadi mamlakat xavfsizligi, xalq farovonligi, rivojlangan davlat, odamlarning munosib hayot kechirishi va ertangi kunga ishonch bilan boqish bilan bog'liq. Bugungi kunda O'zbekiston atrofida o'ziga xos xavfsizlik doirasini barpo etish masalasi dolzarb bo'lib turibdi. So'nggi oylarda O'zbekistonning mintaqaviy siyosatida yangi tendensiyalar kuzatilmoqda. Qo'shnichilik munosabatlarini chuqurlashtirish, o'rtadagi masalalarni muhokama qilish va birgalikda hal etish, o'zaro munosabatlarda hosil bo'lgan sunniy muammolarni bartaraf etishga bo'lgan harakatlar shular jumlasidandir. O'zbekiston Respublikasi tashqi siyosatida yangi yondashuvlar nimalarda kuzatilmoqda? Bu avvalambor mintaqaviy ko'lamda faollik va uzoqni ko'zlab ish bilan bog'liq. Yaqin qo'shnilar bilan do'st tutinish kerakligi diplomatiyaning alifbosi hisoblanadi. Bu haqida ko'p gapiriladi, lekin afsuski doim ham bajarilmaydi. Bugungi kunda birinchi ustuvor yo'nalish aynan qo'shnichilik munosabatlarini rivojlantirishdir. Mamlakat rahbari tutayotgan yangi tashqi siyosatdagi asosiy farq ham muloqotdan qochmaslik, muammolar yechimini birgalikda topishga tayyorgarlikda aks etmoqda. Mamlakatimiz rahbarining Turkmaniston, Qozog'iston va Rossiya Federatsiyasiga safari nafaqat imzolangan shartnomalar ko'lami bilan, balki to'planib qolgan muammolarga yechim topilishi bilan ham muhimdir. Albatta, davlatlar rahbarlari o'rtasida o'zaro shaxsiy do'stona munosabatlarning o'rnatilishi ushbu mamlakatlar o'rtasida boshlanayotgan yangi davrga kuchli turtki berishi aniq. Chunki har qanday hamkorlik bilan bor insonlarning o'zaro yaxshi munosabatlaridan boshlanadi. Assalomu alaykum. Spikerlarning so'zlariga ko'ra, davlatimiz rahbarining keyingi tashrifi Xitoy Xalq Respublikasiga bo'ladi. Ushbu tashrifning asosiy maqsadi ikki davlat chegaralarida logistika markazlarini barpo etishdan iborat. Ta'kidlandiki, tashqi siyosat bu ikki tomonlama harakat demakdir. Tez kunlarda O'zbekistonga Qirg'iziston prezidenti Atambayev kelishi kutilmoqda. Kelasi hafta Amerika Qo'shma Shtatlari delegatsiyasi tashrif buyuradi. Yaqin orada Kuvayt davlati bilan qo'shma kengash o'tkazilishi rejalashtirilgan. Shu va boshqa uchrashuvlar ustida ish olib bormoqdamiz. Ya'ni bu borada ikki tomonli yo'l hodisasi kuzatilmoqda. Bugungi kunda O'zbekistonga xorijdan kelayotgan siyosatchilar, xalqaro moliya institutlari rahbarlari va investorlar bu yerda ishlashga va hamkorlik o'rnatishga katta qiziqish bildirmoqdalar.
Shu o'rinda savol tug'ilishi tabiiy. Yurtimizda investitsiya muhiti qanday? Xorijlik ishbilarmonlarni ko'proq jalb etish uchun yana nimalar qilmog'imiz zarur? Senatorning so'zlariga ko'ra, ushbu yo'nalishdagi ishlar 14 banddan iborat. O'zbekiston sarmoyaviy muhitini takomillashtirish mutlaqo yangi yondashuvlarni va keng qamrovli chora-tadbirlarni talab etadi. Einstein aytganiday, bir xil ishni takrorlab, natijasi boshqacha bo'lishini kutish bu noto'g'ri. Hozirda keskin choralar vaqti keldi. Bular avvalo valyuta bozorini erkinlashtirish bilan bog'liq. Bu borada hisob-kitob va tahlil ishlari olib borilmoqda. Muhimi, bu ishlar amalga oshirilishi zarurligi anglab yetildi va buning uchun siyosiy iroda ham mavjud. Albatta, valyuta bozorini erkinlashtirishning o'z bahosi bor. Ammo bu islohotlarni kechiktirish yoki ulardan voz kechish undan-da qimmatga tushishi mumkin. Ochiqlik va tanqidiy yondashuv bilan siyosatchilar uchrashuvga yangi kayfiyat berdilar. Abdulaziz Komilovning fikriga ko'ra, O'zbekiston ommaviy axborot vositalaridan hech narsani yashirmaydi. Aksincha, mamlakat xalqaro ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlik qilishdan ham manfaatdor. Shu kunlarda Tashqi ishlar vazirligi dunyoning ko'zga ko'ringan matbuot vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Yaqinda Shvetsiyada sodir etilgan qo'poruvchilik harakatida O'zbekiston fuqarosi gumon qilinmoqda. Janob vazir, bu haqda nima izoh berasiz? Bundan avval Shvetsiya davlatini ogohlantirish maqsadida Rahmat Oqilovning qonunga qarshi harakatlari haqidagi ma'lumot maxsus xizmatlar tomonidan bizning g'arblik hamkorlarimizga yuborilgan edi. Bu fakt shundan dalolat beradiki, terrorizm va ekstremizm xavfi bugungi kunda chegara bilmaydi. Ya'ni kim ularga qarshi kurashish uchun xalqaro hamkorlik va bir yoqadan bosh chiqarib ish tutish muhim hisoblanadi. Aynan shu javob tadbirdan so'ng 24 soat ichida dunyoning o'nlab tillarida tarjima qilingan holda yetakchi ommaviy axborot vositalarida chop etildi. O'zbekistonning xalqaro terrorizmga qarshi kurash masalasida uzoqni ko'ra biladigan pozitsiyasi yana bir bor o'z isbotini topdi. Tadbirda transport koridorlari muammolari ham ko'tarildi. Mamlakatimizning dengizga chiqishi masalalari spikerlarimizning aytishlari bo'yicha yaqin kunlarda hal etilishi mumkin. Bugungi kunda tranzit va transport oqimlari juda qimmat tovarga aylangan. O'zbekiston tranzit va transport salohiyatidan foydalanish valyuta oqimi uchun muhim hisoblanadi. Xalqaro press-klubning o'tkazilish uslubi tadbirda qatnashgan diplomatlarning e'tirofiga sazovor bo'ldi. Zero ochiq va samimiy muloqot har qanday munozaraning bunyodkor ruhda o'tishini ta'minlaydi. Начинается большая весна в Узбекистане, и весна, которая позволяет говорить о том, что есть новые результаты этой деятельности, этой стратегии, когда лидеры государств, обсуждая многие вопросы, особенно во время Навруза, во время весны в Казахстане, обсудили очень большие вопросы касательно не только двухсторонних отношений, которые сейчас развиваются очень бурно и динамично, но на самом деле обсуждали о тех важных задачах, которые стоят в целом в регионе. Мы радуемся за Узбекистан, мы радуемся за эти успехи. Успехи Узбекистана – это успехи Казахстана, и мы на самом деле можем много сделать, и этот нереализованный потенциал на самом деле является одним из тех предметов, над которыми мы ежедневно работаем. Munozaralarda mamlakat imiji va brendini mustahkamlashning istiqbollari ham muhokama qilindi. O'z davlatini imijini mustahkam qilish uchun har kuni ishlash kerak. Bu hammasi mana shu haligi qat binoni qurishni boshlaganda g'isht ustiga g'isht qo'yib tomini yopguncha bu ancha vaqt ketadi. Bizi hamma elchixonalarimizda bitta-ikkita diplomatlar bor, faqat mana shu sohaga javob beradigan. Imij, ma'lumotlarni tarqatish O'zbekiston bo'yicha, O'zbekistonning ichki siyosati, tashqi siyosati. Mana hozir aytishim mumkinki, O'zbekistonning imiji oxirgi paytda juda bir baland bo'lib, mustahkam bo'lyapti. Mana bizni berib chiqayotgan shu qarorlarga, bo'layotgan o'zgarishlarga juda qiziqish katta. Bundan tashqari Abdulaziz Komilov vazirlik doirasidagi faoliyatga ham to'xtalib o'tdi. Vazirning so'zlariga ko'ra, ayni damda AQShda 100 mingdan ortiq vatandoshlarimiz yashab kelmoqda. Rossiyada esa 1 milliondan ortiq yurtdoshlarimiz bor. Diplomatlarimizning birlamchi vazifasi xorijdagi vatandoshlarimizni himoya qilish ekaniga qaramasdan, bu vazifani bajarishda oqsoqlanishlar kuzatilmoqda. Sababi bo'layotgan murojaatlar soni anchagina katta. Tashqi ishlar vazirligi tomonidan diplomatik vakolatxona va missiyalarimiz faoliyatini takomillashtirish, malakali kadrlar tayyorlashga urg'u berish kun tartibidagi turgan asosiy masalalardandir. Bu degani yaqin kelajakda diplomatlarimizning yangi avlodi dunyoga yuz tutadi.